Nur televizyonun qadrli ko'ruvchilari, salom, ushbu soat o'zbekcha xabarlariga xush kelibsiz. Bugun panshanba, 1394-yil, 4-saraton, milodiy 2015-yil, 25-jun. Yangiliklar qisqa satrda. Rusiyaning Doishni Afg'onistonda huzur topishidan xavotirda bo'lgani, odam qaroqchi bir guruh qo'mondonining Kobulda tutuqlangani va Fransiya tomonidan Arabiston uchun 2 hasta reaktorning qurilishi. Ushbu soat xabarlar bilan men Faridlo To'g'ri. Rusiya jumhuriyati Vladimir Putin Afg'onistonning 25 viloyatida Doish guruhi huzuri borligini aytgan. Rusiya jumhuriyatlik saroyi internet sahifasini rasmiy qizorishida Putin Afg'oniston sobiq jumhuriyati Omid Karzey bilan Moskvada uchrashgan chog'ida bu fikrni bildirgan. Hamda u Afg'onistonda Doish guruhi faoliyati ortib borishidan tashvish bildirgan. Shuningdek, Rusiya jumhuriyati Taliban guruhining so'nggi amaliyotlari borasida xavotir bildirgan. Omid Karzey 4 kunlik safari bilan Rusiyaga borgan edi. U bu safarda Doish guruhi mintaqa amniyati uchun yirik tahdid ekanini aytgan. Ushbu kunlar ulkada Doish guruhining seslari Iroq va Suriya tindiruv guruhlarida ko'payib, ulusning eng xavotirda tashlaganlar. Iroq va Suriyada ayrim guruhlar bir-birlaridan so'ng bosh ko'tarib, qisqacha paytlarga Iroq va Suriyaning ko'pincha mantiqlarini o'z tasarruflariga ostiga kiritganlar. Ushbu guruhning Afg'onistonda faoliyati hamda huzur topishlari Rusiyaning keng ko'lamda xavotirda tashlaganlar. Rusiya jumhur raisi Vladimir Putin Islomiy davlatga muslima bo'lgan Doish guruhining Afg'onistonda keng ko'lamda huzur topishlaridan xavotirlik bildirgan. Rusiya jumhur raisi Afg'onistonning eski jumhur raisi Hamid Karzey bilan Moskvada bo'lgan uchrashda ushbu guruhning faoliyatlarini ko'payishi va ularning mavzularini mustahkam bo'lishdan og'ir shaklda xavotirda bo'lgan. Shuningdek, Rusiya jumhur raisi Afg'onistonda so'nggi paytlarda Tolibon guruhining amaliyotlari idomasida o'z xavotirliklarini bildirgan. Ana shu holda ulkaning eski jumhur boshlig'i Moskvada bo'lgan 4 kunlik safarda Rusiya jumhur raisi bilan bo'lgan uchrashda Doishning Afg'onistonni nomurtabat bir paytda bo'lganligini aytib, shuningdek u mintaqa amniyati uchun Doishning bir tahdid bo'lganligini aytgan. U ushbu to'g'rida turizm tahdidlariga muborza qilish uchun Afg'oniston va Rusiya arasida bo'lgan yordamchiliklarni zaruriy bir ish bo'lishini aytgan. Bu ayni holda kim so'nggi haftalar ichida xavfsizlik tahdidlari ulkada ko'paygan. O'tgan kunlarda ko'pincha ulusvoliklar Afg'oniston shimoliy u jumladan Kunduz va Badaxshon viloyatida xavfsizlik kuchlari va Tolibon arasida qo'lba-qo'l bo'lgan. Bir guruh odam qaroqchi rahbari Kobul shahrida tutuqlangan. Milliy amniyat umriyosati bir xabarnoma chiqarib aytganki, ushbu shaxs Pahlavon Zakki dokuoti bo'lib, bir yo'ldoshi bilan tutuqlangan. Milliy amniyat umriyosati xabarnomasi ortiqlaganki, ushbu guruh 21 mavrid halokat, odam qaroqchilik, qurolli qaroqchilik, mardimdan zo'ravonlik bilan pul olish, mardimning tahdid etish va axloqi fisodga Kobulda aytonlangan. Milliy amniyat umriyosati mardimdan istak bildirgan, agarda ushbu guruh tomonidan ziyon ko'rgan bo'lsalar, qilolardilar 19-19 raqamga qo'ng'iroq qilib, o'z shikoyatlarini sabt etsalar. Kunduz viloyat mahalliy mas'ullari aytganlarki, o'tgan 24 soat oqimida ushbu viloyatda Tolibon guruhiga aloqador 20 usyonchi halok bo'lgan. Kunduz viloyat matbuot bo'limi tomonidan nashr bo'lgan bir xabarnomada kelganki, xavfsiz g'arblarning Dashtarchi va Chordara tumanlarida uyushtirgan bir qancha amaliyotlari natijasida 20 qurolli tolib halok bo'lgan. Ushbu xabarnomaga ko'ra, halok bo'lganlar bayinda Tolibon guruhining Kunduz viloyati uchun bo'lgan yuksak qo'mondonlaridan biri ham shomil bo'lgan. Jabrjon viloyatida bir qiz talaba o'zining dorgosi bo'ldirgan. Jabrjon viloyat amniya qo'mondonligining amniya tomiri Abdulhafiz Xoshi aytganki, ushbu qiz bola ki Jabrjon viloyat maktabining 7 sinfi talabasi ekan, o'tgan kun ushbu shaharda o'zining dorgosi bo'ldirgan. Hisobotlarga asos joriy quyoshli yil boshlanishidan hozirga qadar bu 5 mavrid bo'lganki, Jabrjon viloyatida ayollar xudkushlikka qo'l uradi. Qarib 3 hafta oldin ham bir yosh qiz bola ushbu holatda yangi kiyimi yo'qligi sabab o'zining halok etgan edi. Ro'za muborak oyi hurmati munosabati uchun 7 davr Bahori Qur'oni ko'rgazmasi Kobul shahrida bargizor etilgan. Ushbu ko'rgazma mas'ullari aytganlarki, ushbu Qur'oni ko'rgazmadan hadaf islom ma'rif va dini mavzularga ortiq tavajjuh surat olishi bo'lgan.
Yine bir tomondan ushbu ko'rgazma qatnashuvchilaridan bir qatori ana shu qism barnomalarning amalda oshirilishini hozirgi sharoitda ta'sirli ijobi tushishini aytadilar. Qur'onning eng buyuk 7-chi namoyishi Afg'oniston Oliy Qur'on kengashi Ramazon oyining istiqbol qilish uchun Kobulda yo'lga qo'yilgan. Ushbu ko'rgazma mas'ullarining aytishicha ushbu namoyishga 10 kungacha yo'lga qo'yiladi va ulus qilinadi Qur'oniy va islomiy mavzuotlardan foydalansa. Imroz iftitohiyai namoyishgoh dorim va bu muddat 10 roz idoma dora az soat 8 subh shuru mesha to soat 4 ba'd az zuhr va barnomai ba'di ki dar injo hast in ast ke ما از فضایی که در اینجا ایجاد شده حدود 30 غرفه داریم و در غرفه ها اکثر غرفه ها با محوریت قرآنی پیش برده میشه. Ushbu ko'rgazma mas'ullarining aytishicha ushbu qur'oniy namoyishgohdan hadaf islomiy ma'rif hamda diniy mavzular uchun bo'lgan. Bu tavajjuh bin ki mohim baraka Ramazon zamina va bahor qur'on hast mitanim az oyat kalamulloh majid va مسابقاتی که در تالار انس با قرآن نمایشگاه برگزار میشه مثل قرائت و تجوید و صوت و لحن و حفظ کل قرآن کریم از اینا استفاده بکنیم و همچنین در ماه مبارک رمضان با توجه به این که یک هم نوعی بین همه مسلمانان وجود داره مسلمانان میتونه از این نمایشگاه استفاده بکنه از فضای قرآنی که در موضوعات مختلف قرآنی در اینجا به نمایش گذاشته شده و همچنین حجاب و ارزش های اسلامی boshqa tomondan ushbu ko'rgazmada qatnashganlar ulkada bo'lgan hozirgi sharoitda shunday barnomalarni yo'lga qo'yilishini foydali deb biladilar. Ularga ko'ra ushbu diniy namoyishgohning iftitosi qilinadi farhangi hujumlarni oldini olsalar. گذاری همچون نمایشگاه ها در واقع کمک میکند در افزایش و ارتقای سطح فرهنگی اسلامی و قرآنی در کشور. قسم نمایشگاه ها که برگزار میشه مخصوصا در کابل که یک شهری که تهاجم فرهنگی از همه طرف اضافه میشه در مخصوصا در افغانستان، ولی خب این بسیار استقبال میشه از طرف مردم. همین روزی که افتتاحیش هست بسیار جمعیت زیاد مردم میانجا. قطعا میتونه نقش بسیار اساسی و مهم را در معرفی آثار قرآنی و مفاهیم قرآنی بر روی افراد جامعه و مخصوصا نسل جوانی جامعه میتونه داشته باشن. غرفه هایی که هستن کلا موضوعات قرآنی و دینی هستن که در عرصه های مختلف کار شده و توسط خواهرای شورای عالی قرآنی افغانستان اینا کنن کار شده است. بو عین حالده که مشبه بوی قرآنی نمایشگاه 7 یل بولاده هر یل ایچیده رمضان آینین کلیشی بلا یولگه قویلاده. Tashqi yangiliklar. Fransa tashqi ishlar vaziri Laurent Fabius aytgan ki, ülkesi Suudi Arabiston uchun 2 hasta reaktorni qurishi mavzusini tekshiradi. Fabiusning aytishiga ko'ra, Fransa Arabistonda hasta reaktorlarning qurishi yonida Suudi korshinoslarining ham hasta amniyat va hasta zavollarni to'g'risida o'qitib o'rgatadi. Fabius Arabiston mudofaa vaziri Amir Muhammad ibn Salmon bilan Parijda ko'rishib so'zlashgandan so'ng o'nlabcha musofir tashuvchi tek uchar helikopter va dengizda kezayotgan tek uchuvchilarning ham Arabistonga sotishidan xabar bergan. Fransiya diplomatik manbalardan biri Fransa xabari tarmog'iga guzorish berganki, Arabiston gazdagi reaktorlarning qurishni eng oz 10 milliard dollar bahosi bo'lishi mumkin. NATO'ning tez amal etuvchi harbiylari soni 13 mingdan 40 mingga ko'tariladi. NATO asosi bo'lgan mamlakatlar kelishganlarki, ushbu birlashmaning tez amal etuvchi harbiylari zarfiyatini sekin-sekin yuksaltirsalar. NATO bosh kotibi Jens Stoltenberg chorshanba kuni NATO asosi bo'lgan mamlakatlar mudofaa vazirlarining Bryusselda bo'lgan jalsasida aytganki, NATO'ning tez amal etuvchi harbiylari soni 13 mingdan 40 mingga ko'tariladi. NATO bosh kotibining aytishiga ko'ra, ushbu sozmon a'zosi bo'lgan mamlakatlarning tashqi ishlar vazirlari faysal aytganlarki, NATO'ning tez amal etuvchi harbiylari, havoi kuchlari, dengizlar harbiylari va xos amaliyotlar bo'lim harbiylarining ko'paytirib, ushbu bo'limlarning kuchlantirsalar.
و سونگی انگلک مرس کسرلگ جنوب کوریادا ینه 29 کشنن جان نالگن و شبه کسرلگ چلشکنلر سانه 180 کشی گیتشکن جنوب کوریانن ساغلگ بولم کتکانلار پنشنبه کنه 2 کشنن علاقات و ینه 3 کشنن و شبه کسرلگ چلشکنن خبر برگن اوندن سونگ مرس کسرلگنن قربانلگ آلشه 4 کنن سونگ چکلنده اینده جنوب کوریانن ساغلگ بولم مسئولاره بگن اعلام ایتدلر که Halok bo'lganlar jamida yana 2 kishi ortilgan. Ushbu guzorishga asos panshanba kuni ertasiga qadar 29 kishi mirs kasalligi sabab Janubiy Koreyada hayotlarini qo'ldan bergan va ushbu kasallikka chalishganlar soni ham 180 kishiga yetishgan. Qadrli ko'ruvchilar, ushbu soatgacha bo'lgan yangiliklar unchalardan iborat edi. Yana ko'rishguncha xayr, sog' u, aman qoling.